Assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli obunachilar. Siz yana Farqot Tusov kanalini kuzatib borasiz. Do'stlar, bugungi videomizda biz Farg'ona viloyati Toshloq tumaniga keldik. Ibrohimjon akamning xonadonlariga. Do'stlar, Ibrohimjon akamga juda chiroyli qo'chqorlar boqaman deganlar uchun, qo'zishqibozlar uchun juda chiroyli qo'zilarimiz tushgan ekan. Bugungi videomizda asosan qo'zilarimiz sotiladigan, qachon tushdi, qattiq qo'zisi narxi qanaqa, necha oylik vaksinalari qilinganmi, pul o'tkazmalari qanaqa bo'lari, hamma ma'lumotlarni Ibrohimjon akamning o'zlaridan ma'lumot olib sizlarga yetkazishga harakat qilamiz. Do'stlar, agar sizlar kanalimizda mehmon bo'lsalaring, pastdagi podpisatsiya tugmasini boshda unutmanglar, like bosib kanalimizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddamiz. Sizlarni yana qanaqangi videolar qiziqtiradigan bo'lsa, kommentariyada yozib qo'ying, biz o'sha videolarda chiqarishga harakat qilamiz. Sizlar ko'p kutmagan holatda bo'lmasam, biz o'z videolarimizni boshla. Do'stlar, ko'rib turgan qo'zilaring hozir ma'lumoti barchasini Ibrohimjon akamning o'zidan so'raymiz. Ibrohimjon aka, bu qo'ylarimiz qayerdan tushdi, necha yasharli, shular haqida bir ma'lumot bersangiz. Qo'chqorlarimiz Qirg'izistondan tushgan qo'ylar. Qirg'izistonda qayerdan? Bishkekdan tushdi. Qirg'izda Bishkek degan joydan tushgan. Bular necha yasharli bo'ldi hozir? Bular 10 oylik bo'ldi. Hammasi qo'rada emib turgan, dala qo'y emas, yemda turgan qo'ylar. Demek hozir olib yemga tashlagani ham qiynalishmaydi boqqan. Tish buzgani kelib qopdi-da? Buzgani ketib qoldi. Tish buzgani kelib qolgan. Chiqarishni boshlaydi yanvarda. O'sha ko'rsatdingizmi? Hozir buni taroziga qo'yganingiz bormi? Taroziga qo'yganingiz yo'qmi? Taroziga qo'ygan yo'qmi? Do'stlar, Rossiyadagi yurtdoshlarimiz uchun foydali reklama. Registratsiyangizni bazada borligini bilmoqchimisiz? Deport va zapretingizni tekshirmoqchimisiz? Shunday bo'lsa, ushbu raqam orqali bizga WhatsAppdan murojaat qilishingiz mumkin. Xizmat haqqi 600 rubldan 900 rublgacha. Taroziga qo'yilgan yo'g'i 50 kilo bilan 60 kilo oralig'ida keladi. 50 kilo bilan 60 kilo oralig'ida kilosi chiqadi. Tariqlar ham 45 kilo atrofida kelaveradi. Dumma solganlari holatlari ham juda chiroyli ekan. Mana manulari ham juda go'zal. 60 kilodan oshib kelyapti. Bular hozir bitta kichkina ehsonni o'tkizgani ham bo'ladigan ekanda, dumma solgan holatlari juda chiroyli. Hozir buni boqaman deysizsa, endi tish buzgani kelgan, hali bu yana cho'ziladi bular. Juda go'zallari kelibdi. Qancha bo'ldi kelganiga buni aka? 2 kun bo'ldi, yeb ichishlari sinaldi, hamma yo'g'i. 2 kun bo'ldimi? Yevchilari yaxshi ekan-a, ikol vaksinalari bo'ldi. Yemayib turgan qo'ylar. Oldilari tish buzgani. Tish buzibdi mana. Oldilari tish buzishga ketdi, tish buzgan. Rosa mashlar demlasa, erta bahorga juda 60 kilo bo'lsa pul bo'ladigan bo'ladi. Rosa pul bo'ladigan qo'chqor bo'ladi. Ibrohimjon aka, sifatini qo'yni maqtashdan oldin bir narxini kelishtirib, zo'r qilib chiqar deyishadi. Endi yopishtirib dehqonchasiga optimiga olganga soni nechta o'z sonini aytmayapmiz. Soni 45 ta. Soni 45 ta. Demak, bitta 45 ta bor. 45 ta. Obshi bir 90 talar chiqadi. 90, buni yana davomi ham bor. Davomi bor. Maydaroqlari ham bor. Ha, demak, buni katta qo'chqorlarimiz ham bor. Bundan kattasi ham, bundan kichkinaroqlari ham bor. Hozir menda tengqurlarini terib qo'ygansiz 45 ta. 45 ta. Bir qora. Bir partiyada bular. Bu bir partiya. Aha. Endi narxiga to'xtaladigan bo'lsangiz, optim 45 dan 2 kishi olaman deyapti. Shuni 2 ga bo'lishdi, pul solayman deyapti. Necha puldan beramiz aka? 2 milliondan bo'lishib olishaveradi. 2 milliondan optim olganga. Optim olganga 2 milliondan bo'lishib olishaveradi. 2 milliondan baho aytayaptilar. Hammasini olgan optimiga. Tanlab olgangachi? Tanlab olganga 2.5 millionligi ham bor. Bozorga tushsa 3 sotiladiganlari ham bor. Holatiga qara. Holatiga qara. Demak, holatiga qarab kelishilinadi. Endi dastavkalari qanaqa bo'lyapti aka? Dastavkalarini qanday qilamiz? Dastavkalari vodiy bo'ylab bepul yetkazib beramiz. Dastavkasi vodiy bo'ylab yetkazib beriladi. Qolgan viloyatlarga kelishamizda. Hammasi bitta joyga ketadigan bo'lsa, dastavkasini ichida bepul qilib beraveramizmi? Beraveramiz. Agar hammasi bitta joyga ketadigan bo'lsa, dastavkasini bepul yetkazib berar ekanlar. Endi hammasi bitta joyga ketadigan bo'lsa, narxidan ham sal kelishtirar biz, xudo xolasa. Oz-moz yo'lida qilib beriladi. Mana hozir ko'ryapsizlar do'stlar, mana yem berishyapti o'di, mana puh yilayotgan xolasida biz srazi videoni baq olaylik dedik, videoni boshladik. Mana hozir srazi yem yishga ketdi. Hammasi xo'ra qo'ylar ekan. Mana yaqinlashtirib ko'rsatdingizlar, hammasi qonni och, syomkaga tushishi ham kelmayapti bularni. Haydanglar. Ibrohimjon aka, hozir bu xudo xohlasa sotilib ketadigan bo'lsa, doimiy sizga tushadi, doimiy telefon qilishsa bo'laveradi. Juda kamida
50 ta qo'y bo'ladi, eng kamida. Bo'lmasa 100 tagacha har kuni qo'yimiz bor. Do'stlar, mana sizlarga yana bitta ma'lumot, doimo kamida uyda qo'y bo'lmadi deganda ham 50 ta qo'ylari bo'ladi. Yo'q deganda 50 ta bo'lmasa. Xohlagan mahalda kelishlari mumkin, to'g'rimi? İbrahimcan aka, hozir bu videoda mesela Koreya'dan, Amerika'dan ko'rayotgan do'stlarimiz bor-da, mana kim qatdan ko'rayotgan shuni yozib yuboringlar, biz mana shu yerdan ko'ryapmiz deb, xudo xolasa, mana Amerika'da, Koreya'da, Rossiya'da do'stlarimiz uydagilarga 10 to beraman, 40 to beraman, 20 to beraman deydiganlar bor-da. Ularga to'lovlarni qanday qilamiz? Ularga qanaqa imkoniyatlar bor to'lovda? Klik bormi? Klik bor. Klikdan tushursa bo'ladi. Endi masalan sizning nomingizga, pasportingizga pul chiqarib yuborsa, siz uylariga yetkazib ham bera olasiz, to'g'rimi? Mashinamiz bor o'zimizni. O'zlarini mashinamiz, mashinamiz bor, katta mashina. 50 ta 60 tagacha bepul yo'l kerak, xullas, vodiy bo'ylab. Toshkentgacha ham bepul. Kelib ko'rsa, kelishsa bo'ldi. Endi masalan chet elda ko'rayotganlar kelib ko'rish imkoni yo'q-da, masalan videosini tashlaymiz, so'nggi 10 ta ajratib tashlaymiz, 10 ta ajratib tashlaymiz, 20 ta ajratib tashlaymiz, 20 ta. Demak, videoda rasmini tashlab yetkazish, sotish imkoniyatlari bor. Bor. Endi tarozga desa, tarozga ham qo'yib beraveramizmi? Qo'yib beraveramiz. Tarozga necha bilan qo'yib beramiz? 42 mingdan qo'yib beraman. Taroziga olaman deydiganlar, taroziga ham qo'yib berilar ekan. Trivesini 42 ming so'mdan taroziga qo'yiladi. Necha kilo chiqadigan bo'lsa, kiloga ham o'ynalar ekan. Eng qiziq joyini aytadigan bo'lsam, sizlarga qo'y zaril bo'lib qoladigan bo'lsa, Libboy mahal, katta Qo'chqor deysizlarmi, sog'ol, sog'ligimi, bo'g'ozmi? Libboy mahalda akamizda kamida xonadonlarida 50 dona qo'y turar ekan. Hozir bir qator qo'ralarini ham ko'rsataman. Mana bu tomonda mana qator qilib qo'yxona qilib qo'ygan ekanlar, mana do'stlar, mana bu tomonda mana qo'ylarimiz qator, mana xohlagan turida kelasiz. Mana katta narsalarning kattalaridan, kichik narsalarning kichkinalaridan qator qo'yxonalarida turibdi mana qo'ralarida qo'y. Bu tomonda ham mana spichkani yoqib, iloji boricha qorong'i ekan, olishga harakat qilamiz mana. Bu tomonimizda ham mana uzun qo'yxonada qo'ylar doimiy bor. Kamida 50 ta bo'lar ekan. Mana do'stlar, bu soliqlarimiz ham sotilar ekan. Pulini yengil qilib beraman dedilar. Necha pul qilib beraman desiz, bu soliqlarni? Bularni 2 milliondan qilib beramiz. Bularni 2 milliondan qilib beraman dedilar. Ular buni ham videosini chiqaramiz. Hozir qo'rada turibdi, narik qo'zilarni qamib, kattaroq joyga olib chiqib, ularni ham syomkasini sizlarga bir qator chiqarishga. Alohida turganlari bor, ularni chiqaramiz. Bundan tashqari yana bor 30 ta. Do'stlar, xullas qiziqqanlar, mana pastda nomer qo'yib qo'yaman. Ibrohimjon aka bilan bemalol muloqot qilasizlar. Qiziqqanlar, yana oladiganlar, telefon qiladigan bo'lsalaring, doimiy qo'y bor. Eng qizig'i bozorga qaraganda arzon hamda siz xohlagan qo'yingizni olib kelib berish imkoniyatlari ham bor, to'g'rimi? Kattasi katta, kichisi kichik. Qo'chqorlar, to'y bo'lib kelinga beraman, uruqqa so'raganlarga. Bu tomonda mana bular. Bu necha tish mana shu? Bular 2 tish, 4 tish qo'chqorlar. 2 tish, 4 tish, uning har tomonida ham kattalari bor ekan. Hozir sekin o'tiringlar, baqadan ko'rsatamiz mana. Ularni ko'rsatdim haligindan. Sizlar ham qo'chqonlarimiz ham mana shu Edilboyda sariqlar uruqda. To'y chiqqan, jad kelin tomon jo'natgani ham. Mana mashinalari ham juda zo'r ekan. Bular o'sha 2 yosh, 4 yosh qo'chqonlar. Xullas do'stlar, 100 kilo otevasi deb qo'yiladi. Uyda bozor. Uylarga keladigan bo'lsalaring, pullarning yarashasi bor, xudo xolasa quruq qo'l bilan qaytilmaydi. To'g'rimi aka? Do'stlar, videomizni ko'rib o'tdilar, qandaydir xato kamchiliklarimiz bo'lgan bo'lsa uzr so'raymiz. Qo'y ishqibozlari, Qo'chqor soliq ishqibozlari uchun pastdagi nomerlar doimo ishlaydi. Murojaat qilib, xohlagan paytingiz olish imkoniyati bor. Mana puli yengil deganlariga, puli yengillarni ko'rsatib ketaylik dedilar. Nechta pul bular bu qo'zilar? Bular o'zi 10 dona. 10 dona. Optim olaman deganga 1.5 millionni. Mana 10 dona qoradagini hammasini olaman degan 1.5 million so'mdan qilib beraman deyaptilar. U narigisi bo'laychi ekanmi? Unisi. Tumshuqlari da, dompeshana quloq ham uzun ekan-a, ha, sari. Qo'zilbaydi. Juda go'zal qo'y ekan-shu ham ko'rinishi. Bularni hammasini olganga dastavkasini qilib beramiz-a? Beramiz. Dastavka qilib beriladi. Pastdagi nomerlarga sizlar telefon qilaverasizlar, qiziqqanlar uylarida hamma turidan bor olaverasizlar. Sog' bo'linglar do'stlar. Keyingi videolarimizda ko'rishib qolguncha.